Ассаламу алейкум. Мен Гульназа Хусанова, Узрепорт ТВ-каналда Джонли Эфирдамыз. Біз қазір Самарқан халқыро аэропорты тұрымыз. Бүгін ертелеп бұл ерді, айнан шу шақарды Түркі Дәвлетлер Ташкилаты саммит өз ішіні башлады. Бұл қақыда біз яңгеліклер дастырларымызды хабар бер бар япмыз. Қазір мәні Самарқан халқыро аэропортыге Түркі Дәвлетлер Ташкилаты азы Азербайджан самолеты келіп қонды. Самарқан халықаралық аэропортыда жоғары мәртебелі мехмонды күтіп алыш үшін көріп тұрыпсыз. Фахри қарауыл сап тартқан. Самолетке трап берілді. Қазір Азербайджан президенті Илхам Алиев рафиқасы білен самолеттен түшеді. Yuqori martabali mehmonni O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov hamda boshqa rasmiylar kutib olishga tayyorgarlik ko'rishyapti. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, O'zbekiston aynan Ozarbayjonda Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo bo'lgan, bu 2019-yil edi. Aynan o'sha yili o'sha yerda Naqshivan hujjat ham imzolangan. Ва Узбекистан бірінші марта Түркі Дәвлетлер Ташкилаты саммитіні айнан Самарқан шахырды өткез япты. Самолетке тұрап берілді. Avvalgi darslarimizda xabar berganimizdek, bugun ertalab O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev sammitda ishtirok etish uchun kelgan va kuzatuvchi maqomiga ega Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanni qabul qildi. Tomonlar o'rtasida ikki tomonlama uchrashuvlar bo'lib o'tdi va hozir mana aeroportda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevning samolyoti kelib qo'ndi. Umuman mazkur tashkilotga hozir 5 ta davlat a'zo, bu Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya va O'zbekiston, aynan 2 ta davlat, Vengriya va Turkmaniston mazkur tashkilotda kuzatuvchi maqomiga. Umuman O'zbekiston 2019-yildan beri ushbu tashkilotga teng huquqli a'zo bo'lgandan beri O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev aynan shu tashkilot doirasida 30dan ortiq tashabbuslarni ilgari surdi va ulardan 20-tasi hozir aynan shu tashkilot doirasida hamkorlikni, a'zo davlatlar o'rtasida hamkorlikni rivojlantirishga xizmat qilib, ular amalda va amalga oshirilyapti va tashkilot doirasida davlatlar o'rtasidagi aloqalarni rivojlantirishga xizmat qilyapti. Hozir ko'rib turibmiz, Ozarbayjon delegatsiyasi samolyotdan tushyapti. Tashkilot sammiti doirasida Samarqandda o'sha ikki tomonlama bugun ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazilishi belgilangan. Bundan tashqari aynan sammit doirasida yana biznes forumlar, turli uchrashuvlar, konferensiyalar, anjumanlar ham o'tkazilyapti.
markazi ham tashkil qilingan. U yerda hozir hamma jurnalistlar aynan o'sha yerdan turib ishlashyapti. Umuman summitni 300 dan ortiq mahalliy jurnalistlar va 240 nafar xorijiy jurnalistlar yoritib boryapti. Hozir mana bu yerda ham boshqa kanallardan hamkasblarim jonli efirlarga chiqishyapti. Biz uchun juda ham yaxshi bir sharoit yaratib berishdi. Aynan samolyotdan tushishi bilan biz aynan shuni ko'rsatishimiz mumkin va buni jonli efirda ko'rsatishimiz mumkin. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bilan katta delegatsiya Samarqandga kelgan. Mana biz ko'rib turibmiz, ular hali ham samolyotdan tushyapti. Prezident Ilhom Aliyev hali samolyot ichida. Aytishlaricha unga birinchi xonim Mehribon Aliyeva hamrohlik qilyapti. Bugun Samarqand xalqaro aeroporti faqat o'sha birinchi raqamli bortlarni qabul qiladi. Hozir Ozarbayjon prezidentidan keyin Qirg'iziston, Qozog'iston hamda Turkiya prezidentlari ham kunning ikkinchi yarmida Samarqandga yetib kelishadi. Shuningdek, Viktor Orban bu yerda uchrashuvlarni boshlab yubordi. Bundan tashqari, tashkilotda kuzatuvchi maqomiga ega bo'lgan Turkmanistondan ham oliy rahbariyat Samarqandga keladi. Samarqand xalqaro aeroportida hozir Turkiy davlatlar tashkilotida Samarqand sammitida ishtirok etish uchun bu shaharga kelgan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevni kutib olish marosimi bo'lyapti. Faxriy qorovul saf tortgan. Delegatsiya a'zolari samolyotdan tushib olishdi va hozir hamma bosh vazir Abdulla Aripov boshchiligida Ozarbayjon prezidentini kutyapti. Mana bosh vazir Samarqand shahar hokimi hamrohligida Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevni kutib olish uchun trap samolyot tomonga yuryapti. Eshiklar ochildi mana. Ilhom Aliyev bundan bir yarim oy avval Samarqandda mehmon bo'lganida, esingizda bo'lsa, bu yerda juda katta sammit, Shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti bo'lib o'tgan, unda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev ishtirok etgandi. Mana bu ikkinchi sammit. Ilhom Aliyev samolyotdan tushyapti, rafiqasi hamrohligida. Yuqori martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Ozarbayjon prezidentini bosh vazir, O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov hamda boshqa rasmiylar kutib olishyapti.
Самарқанд шаҳрига Озарбайҷон Республикаси Президенти Илҳом Алиев Туркий Давлатлар Ташкилоти саммитида иштирок этиш учун етиб келди ва расмий кутиб олиш маросими бўлди бу ерда, аэропортда. Айнан бугунни ўзида Ўзбекистон президенти Шавкат Мирзиёев, Озарбайжон президенти Илҳом Алиев билан учрашув ўтказади ва учрашувда икки томонлама ҳамда кўп томонлама Туркий давлатлар ташкилоти доирасидаги алоқаларни ривожлантириш масалалари муҳокима қилинади. Ҳозир юқори мартабали меҳмонлар конгресс холлига йўл олишади. Умуман юқорида айтганимиздек, бугун Самарқанд халқаро аэропорти фақат биринчи рақамли бортларни қабул қилади. Ҳозиргина бир неча соатлардан кейин, балки бир соатдан кейин бу ерга Туркманистон, кечирасизлар, Қирғизистон президенти биринчи борти қўнади ва кун давомида айнан юқори мартабали меҳмонлар кутиб олинib, улар Шавкат Мирзиёев билан юзма-юз учрашувлар ўтказишади. Умуман биз шу ердамиз, 2 кун давомида Самарқанд Туркий давлатлар ташкилоти саммитига мезбонлик қилади ва биз ҳали сиз билан яна жонли эфирлар билан боғланамиз ва айнан шу саммит доирасида бўлиб ўтадиган барча воқеаларни Yangiliklar дастуримизда мана бундай жонли боғланишлар орқали сизга бевосита етказишга ҳаракат қиламиз. Биз билан бирга бўлинг. UzReport TV kanalidan uzoqlashmang va biz sizni eng so'nggi xabarlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Siz bilan men Gulnoza Husanova va tasvirchim Madali bo'ldi. Va biz siz bilan keyingi soatlarda yana ko'rishguncha xayr deb qolamiz.